Alaykum, sizlar bilan Abdulla UZB002. Bugun biz xatolik bo'lib birinchi qismini videomizga chiqarolmay qolibmiz. Shuning uchun ikkinchi qismini davom ettiraveramiz shu joyimizda. Biz uy qurgan va tunnel ochgan edik. Va boshladik. Ketdik. Mining. Boshlayapmiz. Ana nima dedi? Videoga olingan ekan, keyin ko'rdik. Ikkinchi qismi keyin qo'yib yubordik. Ikkinchi qismini olib. Titkilab topdik ikkinchi qismini shuning uchun. Hop, chalayapmiz. Bo'ldi, biz tepadan chiqaylik. Qaranglar qancha stak tosh bo'lib ketdi. Almaz bronyalar, qilich, kirka. Almazdan, bu temirdan. Yeah, ha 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 ha. Yeah, baby. Bironta joyda portlatish kerak bo'lsa, portlataveraman. Hozir. Yo, bunga zarar yetish mumkin. Ikkinchi diyor B qani deb o'ylasanglar. Mana shu yerdaman. Ana biz yonimizda o'tiribdi. Ertaga ana nima deydi, YouTube kanalimizni nomini almashtirdik. Bugun YouTube kanalimizning nomini almashtirdik. Abdulla UZB002 ga almashtirdik. O'zimizga yoqmay ketdi. Ana shuning uchun. Assalomu alaykum. Bu o'rtog'imiz 8000 ta like qilsa keyin chiqar ekan. Keyin chiqaman deydi. 8000 ta emas? 8000 ta like. Bu meni krovatim. 8000 ta obunachilarni qayerdan bildingiz? Xo'p, 8000 ta emas, tak 100 ta. Xo'p, mayli. Yaxshi Minecraft sirlarini. Minecraft sirlari ertaga chiqadi. Kishilar kech qoldi u Minecraft sirlariga. Nomini esimizdan chiqarib qo'ydi shuning uchun. Va bitta gap bor. Bitta podpisatsiya bilan bitta ana nima deydi? Qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar, like ham qilaylik, davay. Bo'ldi, meni motivatsiyam tushib ketyapti. Ikkita video bilan 4 ta podpisчик bo'ldi-ku. Shunda o'rtog'im hayron qoldi. Unda ana bitta videoda umuman podpisчик bo'lyapti. Bizga hayron qoldi. Shuning uchun va bitta podpisatsiya bilan qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Hayron qoldiraylik. Diyor UZB003 ga ham obuna bo'laylik. Diyor UZB003 ga. 3ga. Diyor UZB002 kanalimizni udalib qo'ydik. Nomini udalib qo'ydik. Videolar hali joyida. Lekin videolar hali joyida. Shu YouTube kanalda olyapti. Xudo xolasa, ertaga 1000 ga chiqib oladi. Minecraft sirlari. O'ynaymiz keyin. Ko'rganlar birinchi qismda va uchinchi qismda Diyorbek, ya'ni men yoki Zuhurdan va shu so'ragandim. 7000 ta, 10000 ta, 100 000 ta. 100 ta. 100 ta like qo'yaylik o'rtoqlar. O'rtog'im shu 100 ta like bo'lsin keyin chiqaman deyapti. Shu o'rtog'imni xafa qilib qo'yapmiz, davay qilaylik. Iltimos qiladi. Ko'ringlar bitta chiroyli va takrorlamas. Shu like bilan bitta podpisatsiyani bosib qo'yinglar, bo'ldi. Kommentariyaga Og'a Abdulloh va Diyorbekni yozib qoldiringlar. Shularda yozinglar, bo'lmasa video chiqmaydi. Agar bizni ashaddiy obunachimiz bo'lsa, bizga salom yuborsin. Kommentariyada albatta. Biz kuchimiz boricha harakat qilyapmiz maktabdan kelib bo'lsa. Kuchimiz boricha harakat qilyapmiz. Iltimosga shu like bilan podpisatsiyani bosib qo'yinglar. Bo'lmasa video chiqmaydi. Har kun obunachilarimiz bizga like Давай. Qilinglar bo'ldi. Va problema hal. Qilamiz, давай. Da, qilinglar. Agar qilmasanglar video chiqmaydi. Har bir yozgan odamni, kommentariyaga yozgan odamni odamga nima edi? Obuna bo'lamiz. Obuna bo'lamiz. Kanaliga obuna bo'lamiz. Aytib oddiy narsa olib, ne qilamiz, qilinglar. Shunda YouTube kanaliga kirasizlar. YouTube kanaliga kirib bizni kommentariyamizga videoda ama bepulga reklama qilib beramiz YouTube kanalini. Bepulga. Bitta like va podpiska tashlab, bitta like va podpisatsiya va chiroyli izohlar. Chiroyli va so'kinish bo'lsa ham yozinglar, men o'qiyman. Javob. O'qinglar so'kinish. Yozinglar, o'qiyman. Muhimi yozsanglar bo'ldi. Muhimi yozinglar, muhimi. Muhimi yozinglar bo'ldi. Eng muhimi shuni yozinglar. O'tgan videoda kommentariya yoqish esdan chiqib qolibdi. Da. Shu like va podpisatsiyani bosinglar. Balki aytyapsizlar, 100 kilodan chiqamiz deb. Endi biz maktabdan kech kelamiz. 4:30da, hozir 5:30 bo'ldi. 5:30 bo'lyapti soat, shuning uchun. Bitta like va podpisatsiya жалко emas. Bosasizlar, tekinga. Tekin. Qattan bilasizlar, aslida pulli qilib qo'yishimiz mumkindir. Davay, bosinglar. Xullas bolalar, biz nima qilamiz deb o'ylaysizlar? Bitta Telegram kanali ochmoqchimiz. Shunga ham bitta o'tib turib like va podpisatsiya deb o'zimiz videoda reklama qilamiz. Hamda video, yangi video chiqmasdan bir kun oldin ko'rasizlar videolarni. Bir kun oldin ko'rsatamiz. Chiqishidan avval ko'rsatamiz. Shuning uchun YouTube kanal, Telegram kanalimizga podpisatsiya bo'linglar. Bosinglar, gapsi. Xudo xolasa, bitta knopka olamiz, xudo xolasa. Xullas bizga 100 ta obunachi qilib berdik, 1000 ta obunachi qilib 1000 ta qilib beringlar, bo'ldi. Yuzimni ko'rsataman. Javob. 100 tadan keyin, yaxshi, 50 tadan keyin o'zimning yuzimni, 100 tadan keyin Zuhriddinni, xullas 1000 tadan keyin Abdullohning yuzini ko'rsatamiz. Shohjahon degan o'rtog'imiz. Yo'q, uni yuzini ko'rsatamiz. Lekin kechirib qo'yasizlar. 100 mingta like bo'lsa, shuni betini ham ko'rsatamiz. 100 mingta like. Eshitdim emas sizlar uchun. Eshitdim emas. Sizlar bizga bizni qo'llab-quvvatlamayotganliklari uchun Shohjahon o'rtog'imiz hech narsa bilmayapti. Ashuni desanglar gapiradi. Unaqa emas endi. Bepul ko'ring. Qanaqasiga like va podpisatsiya ders. Mazza-ku like va podpisatsiya. Yoki videomiz yoqmayaptimi? Ayting, videomiz yoqmayotgan bo'lsa. Yoki kulguliroq qilaylik. Xo'p, nimadir yetishmasa kommentariyaga yozinglar. Qo'shiq yetishmayapti, montaj yetishmayaptimi, ortiqcha ovoz eshitilyaptimi? Hammasini o'zimiz hal qilamiz. O'zimiz hal qilib beramiz. Aytinglar, nima yetishmayotgan? Hozir videoni pauza qilinglar va kommentariyaga kamchiliklarni yozinglar. Bitta like va podpisatsiya bilan esdan chiqmasin. Hop, bo'lmasa motivatsiyamiz tushib ketyapti. Diyor o'zi bu kanalni, yangi kanalni ochmoqchimiz. Xudo xolasa, shu kanalda ko'proq qo'yinglar. Iltimos sizlardan. Yangi video qo'yamiz kanalimizga. Bitta Zuhriddin degan o'rtog'imiz qatnashgan. Shuning uchun bitta like va подписаться dirs, shu bilan o'rtog'imiz ertaga videomizga qatnashadi. Qatnashadi. Iltimos sizlardan qilib bo'laman. Давай mi? Давай. Bosinglar. Yana 100, yaxshi. 250 ta obuna like qilib qo'ysanglar, Telegram kanalida o'zimizni yuzimizni ko'rsatamiz. Albatta Abdullohdan tashqari. Zuhriddin va meni. Chunki meni YouTube kanalimda, shuning uchun. To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun давай like va подписаться dirs. Shu bilan 100 mingta like qilinglar, men o'zim betimni ko'rsataman. Do'stlarimga qo'shib. Javob. Bosinglar. Давай. Bosib tashlanglar like va подписаться. Xullas, videomiz ancha qisqaroq bo'ladi. Shu bilan xayrlashamiz. Like va подписаться esdan chiqmasin. Telegram kanal ссылка si Описание da. Описание da va kommentariyada. Daryoda. Hammaga xayr. Xudo xolasa, metga skaner chiqaramiz. Xudo xolasa. 100 mingta like qilinglar, shuni skanerda ham chiqaramiz. Qo'shib. Bo'pti, sizlar bilan Diyor Uzb 002 bo'ldi. Yoki Abdulloh 002. Bo'pti. Sizlar bilan Diyor Uzb 003 kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Подписаться qilinglar shunga. Bo'lmasam sherigim videoga qatnashib men gapirib bermayman deyapti-da, shuning uchun tezroq bo'linglar. Shunga ham o'tib подписаться dirs. Like 100 mingta like bo'lsin. Videolari ko'pgina, mendaqa kam emas. Har kuni ijod qilishga harakat qilyapmiz. Faqat 4 ta video. 4 ta video bilan 4 ta obunachi. His qilyaptilarmi? 4 ta obunachi. O'rtog'im hayron qoldi. Bitta videosi umuman 5 ta qo'ygan ekan YouTube'ga, keyin bitta don yig'ilibdi. Давай. Bosinglar. Bitta shorts bilan lekin 1000 ta 50 ta obunachi bo'lganman. Давай. Uzun video qilishga harakat qilyapmiz. Bosinglar, давай. Vaqt ham cho'zilib ketdi, bo'pti. Xayr. Xayr.